Ha, aytgancha, kecha nima ishga kelmading? Voy, kecha erimdan rosa kaltak yeganman. Voy, nimaga? 4 yoshli qizcham shkafdagi kiyimlarni titishni rosa yaxshi ko'radi. Hadeb titaverishdan bezor bo'lib, qizimni qo'rqitdim. Agar yana bir marta shkafni ochsang, ichidan yomon amaki chiqib seni o'g'irlab ketadi degandim. Kun bo'yi shkafga yaqinlashmadi qizim. Kechki payt erim ishdan kelganda qizim, "Oyi, anavi shkafni ichidagi yomon amaki chiqib ketdimi?" deb qolsa bo'ladimi? Erimga to tushuntirgunimcha po'stagimni qoqdi. Voy, Zilol, man tomim ketib qolyapti shekilli. Nimaga, tinchlikmi? Kecha uyimizda chiroq o'chib qoluvdi degan. Telefonimni fonarni yoqib olib, telefonimni qidirib yuribman. Yo'q, qayerda ekan, topdingmi ishqilib? Hazillashdim. Sani bu ishing holva. Man kecha adashib kir kiyimlarimni muzlatgichga solibman. Ba'zida o'zimni ahmoqqa o'xshataman. Hech qisi yo'q. Man har doim shunaqa qilaman. San ham kiyimlaringni muzlatgichga solasanmi? Yo'q, san ahmoqqa o'xshataman. Ataylab asabimga tegyapsan.